Assalomu alaykum. Ilm fanimiz, madaniyatimiz, tarix muxlislari. Men bugun sizlarga yana bir ustozimiz, akademik Alibek Rustamov to'g'risida gapirib bermoqchiman. Alibek Rustamov biz 1964-yili Toshkent davlat universiteti sharq fakulteti o'qishga kirganimizda u kishi o'zbek tilshunosligiga kirish fanidan dars berardilar. Bizga ko'p yirik mutaxassislar dars bergan, lekin Alibekiga o'xshagan domla deyarli yo'q edi. Chunki Alibeka darsni ma'ruza matnini xotirasi juda ham yaxshi bilardi va ma'ruza o'qib turganda qo'ng'iroq chalinib qolsa, shu jumlani iloji boricha tez tugatib yoki tugatmasdan talabalarga dam olishga ruxsat berardi va tanaffusdan keyin davom etiladigan bo'lsa yoki keyingi dars davom etilgan bo'lsa, qayerda nimani gapirgan bo'lsa, aynan o'sha joydan davom ettirardi. Biz talabalar Alibekiga haqiqatan havas qilib qarardik. U kishi oq sariqdan kelgan, baland bo'yli, juda jiddiy qarashli edi va biz o'qiyotganda Alibeka filolog fanlari nomzodi edi. Ma'lum muddatdan keyin u kishi filolog fanlari doktori bo'ldi. U kishi yosh turib filolog fanlari doktori bo'lgani uchun ilmiy doiralarda Alibek fan doktorligini o'z to'ppisi bilan urib oldi degan ibora ham ishlatilar. Bu degani Alibekaning qobiliyati juda kuchli bo'lgani uchun Alishera Navoi asarlarini bittasini grammatik xususiyatlar bo'yicha nomzodlik qilgan bo'lsa, boshqa bir asar asosida doktorlik qildi va juda tez fan doktor bo'ldi. Алибеке Рустамовны кейінше мен Алишер Навои номдагы адабиат музейда ишлеп жүргенде билардым. У киши шу Навойга оид китаплары башкалары көрүп берадиган болсо, жүдө хам жиддий көрүп берарды. Шунда бир жаш иктидарлы мутахассис Навои асарлары лугаты боюнча иш кылды ва иши сал sayozroq ekan. Endi shuni Alibek Rustamovga chiroyli ibora bilan odamni nafsoniyatiga tegmaydigan qilib tushuntirib berdi. Endi Alibek Rustamov fenomenalni qobiliyatiga juda kuchli bilim sohibi bo'lgani uchun, lekin u kishidan ko'p kitob qolgani yo'q. Lekin u kishi Alisher Navoiy Hamsa asarini Hayratul Abrorni boshida Hazrat Navoiy yozadi. Bismillahir Rahmanir Rahim, rishtaga chekti necha duriyatim. Deb turib, Bismillahir Rahmanir Rahim so'zini harflarini ta'riflaydi. Mana shu Bismillahir Rahmanir Rahimga bag'ishlangan Alibekaning maxsus juda ham yaxshi, juda ham kuchli risolasi bor. Alibekaning hamma kuchli Navoiyshunos, tyrkolog sifatida bilardi va u kishi shu soha akademigi bo'ldi va sharqshunoslik instituti tashkil qilinganda uzoq yillar ana shu sharqshunoslik institutida faoliyat ko'rsatdi. Alibekani o'zi qobiliyati yaxshi bo'lish bilan birga uni ukalari Batirbek Hasanov, Saidbek Hasanovlar ham tilga qobiliyatli edi. Ikkalasi arab tilini o'rganishdi. Arab tili bo'yicha mutaxassis bo'ldi. Avval Saidbek fan nomzodi bo'ldi, keyin Batirbek fan nomzodi bo'ldi. Lekin Batirbek og'irroq, Alisher Navoiy sabhati abhur, yetti dengiz degan arab tili izohli lug'atini ilmiy muomalaga olib kirdi. Va keyin Batirbek arab tili darsliklarini yaratdi va
lug'at shunoslikka ma'lum hissa qo'shdi. Saidbek bo'lsa, Navoiy shunos bo'ldi, Bobur shunos bo'ldi. Bunda ma'lum darajada Alibekani hissasi bor, u kishi shaxsiy namuna bo'lgan deb aytishimiz mumkin. Umuman Alibekani bilgan odamlar u kishini shu xotirasi kuchli, bilim doirasi keng va o'zi ajoyib inson ekanligi bilan eslaymiz. Biz u kishini joy jannatdan bo'lsin deymiz. Kimga mana shu ko'rsatuv ma'lum darajada ma'lumot bergan bo'lsa, like bosib obuna bo'lmagan bo'lsa bo'ladi va mana shu ko'rsatuv to'g'risida fikrlarini, ayniqsa Alibeke to'g'risida fikrlarini aytib bersa, biz mamnun bo'lamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.